Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga cherkezning foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Tojikiston xalq tabobatida cherkez o'simligidan og'riq qoldiradigan, gijja tushiradigan, yurak ishini quvvatlaydigan vosita tariqasida foydalaniladi. Turkmanistonda bu o'simlikning yer ustki qismlaridan tayyorlangan damlama qon bosimini tushirish va bosh og'rig'ini qoldirish uchun ishlatiladi. Zamonaviy tabobatda salsalin va salsalidin alkaloidlarining qon tomirlarini kengaytirishi, qon bosimini bir qadar pasaytirishi, markaziy nerv sistemasiga umuman tinchlantiruvchi ta'sir ko'rsatishi aniqlangan. Shunisi qiziqki, cherkez tinkturasi qon bosimini pasaytiruvchi ta'siri jihatidan olganda salsolin va saladin alkaloidlariga qaraganda 10-15 barobar kuchli bo'ladi. Kanalimizni kuzatishda davom etting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.